Assalomu alaykum. Xabardor.uz'da yangiliklar. Tashqi ishlar vazirligi O'zbekistonning Koreya Respublikasida bo'lib turgan yoki mazkur davlatga borishni rejalashtirayotgan fuqarolarni mamlakatlar o'rtasidagi aviaqatnovlar soni haftasiga bitta reysgacha qisqartirilishi haqida ogohlantirmoqda. Vazirlik xabariga ko'ra, koronavirusning O'zbekiston hududiga kirib kelishi va tarqalishining oldini olish maqsadida aviaqatnovlar soni haftasiga bitta reysgacha qisqartiriladi. Janubiy Koreyadan O'zbekistonga keluvchi yo'lovchilar uchib kelishlari bilan 14 kun davomida karantinda bo'lib turadilar. Koronavirus tarqalishi bilan bog'liq vaziyat barqarorlashishi bilan ikki davlat o'rtasidagi aviareyslar soni qayta tiklanadi. Uzbekistan Airways aviakompaniyasi 2020 yilning 1 martidan boshlab Yaponiya va Italiyada koronavirus avj olishi va O'zbekiston hududida virus tarqalishining oldini olish maqsadida Tokio va Rimga bo'lgan ikkala yo'nalishdagi qatnovlarni vaqtincha to'xtatdi deb xabar bermoqda kompaniyaning matbuot xizmati. Bundan tashqari mazkur xabarda Sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda aviakompaniyaning barcha reyslarda yuqori xavfsizlik choralari joriy etilgani, shu jumladan respublika davlat chegarasini kesib o'tuvchi shaxslar sanitariya karantin tadbirlari va tibbiy sanitariya nazoratlaridan o'tkazilayotganligi haqida ham ta'kidlab o'tilgan. Eronning Bandar Abbos shahrida mahalliy aholi koronavirus tashxisi qo'yilgan bir necha kishi saqlanayotgan kasalxonani yoqib yuborishga uringan. Ushbu voqea bilan bog'liq video 29 fevral shanba kuni Iran International telekanalining Twitter'dagi sahifasida e'lon qilindi. Iran International xabariga ko'ra, mahalliy aholi koronavirus tashxisi qo'yilgan 10 kishining Eronning Qum shahridan mahalliy kasalxonaga keltirilganidan norozi bo'lgan. Biroq Xormozgan tibbiyot universiteti vakili Fatima Noruzian telekanalga yangi bemorlarning Bandar Abbosga ko'chirilishi haqidagi xabarlar haqiqat emasligini aytdi. Avvalroq Eron sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari Irash Harirchi va Eron parlamentining 5 a'zosi allaqachon koronavirusni yuqtirganligi haqida xabar berilgan edi. Umuman olganda, so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatda 388 ta yuqtirish holati qayd etilgan, 43 kishi vafot etgan. Turkiyaning Suriya bilan urushishi mamlakat va prezident Recep Tayyip Erdo'g'on uchun qopqonga aylanadi deya munosabat bildirmoqda Turk partiyasi Vatan. Fraksiya vakillari ikki davlat o'rtasidagi tarang munosabatlardan xavotirda ekanini yashirmayapti. Biz ogohlantiramiz, Turkiyani qopqonga itarmoqdalar. Unga qo'shib prezidentimizni ham qopqonga tortib ketishyapti, deyishgan ular. Siyosatchilar fikriga ko'ra, go'yo AQSh va Isroil hukumatlari Turkiyani Suriya bilan urushga gijgijlayapti. Yakunda Erdo'g'on hukumatning ichki va tashqi siyosatda qo'llab-quvvatlayotganlar kamayishga erishmoqda. Ular ziddiyat mamlakatni strategik hamkorlardan, jumladan Rossiyadan uzoqlashtirishini ta'kidlashmoqda. Avvalroq Erdo'g'on Putin bilan bo'lgan telefondagi muloqot vaqtida rasmiy Anqara va Damashqning masalani birga bir hal qilib olishi uchun aralashmay turishini taklif qilgandi. Rossiya va Turkiya rahbarlarining Idlibdagi vaziyat muhokamasi bo'yicha uchrashuvi joriy yilning mart oyi boshida bo'lib o'tishi kutilmoqda. O'zbekistonlik bokschi Isroil Madrimov AQShning Texas shtati Frisko shahrida bo'lib o'tgan boks kechasida ringga chiqib, venesuelalik raqibini mag'lubiyatga uchratdi va 5-chi jangida ham g'alaba qozondi. Professional boksning super yarim o'rta vazn toifasida jang qilayotgan hamyurtimiz raqiba Charli Navarogani avvaliga nokdaun holatiga tushirdi. Keyin esa zarbalar seriyasi orqali uni yana bir marta qulatgach, hakam jangni to'xtatib, texnik nokaut qayd etdi. Joriy yilning 27-29 mart kunlari Qirg'izistonning Bishkek shahrida sport kurashlari bo'yicha Osiyo qit'asi uchun Tokio Olimpiadasiga yo'llanma beruvchi musobaqa bo'lib o'tishi rejalashtirilgan edi. Ammo Qirg'iziston hukumati mazkur turnirga mezbonlik qilishni rad etgan. Bu haqda Birlashgan kurash dunyosi federatsiyasi o'z rasmiy saytida ma'lum qilgan. Ushbu musobaqa aslida Xitoyda o'tkazilishi belgilandi. Keyinchalik koronavirus sabab mezbonlik Bishkek shahriga ko'chirildi. Yakunda xalqaro tashkilot yana litsenzion turnirni qabul qiladigan shahar izlashga tushdi. Hozircha ushbu musobaqa qachon va qayerga ko'chirilishi borasida aniq ma'lumotlar yo'q. Siz xabardor.uz'da yangiliklar bilan tanishdingiz.